Va 4-chi masalaga o'tamiz. Masalani o'qiymiz. Guruhda 10 ta fizik va 7 ta matematik bor. Guruhdan tasodifan 5 kishi tanlanganda, ularning ichida kamida bitta matematik bor bo'lishi ehtimolligini toping. Demak, 10 ta fizik bor ekan guruhda va 7 ta matematik bor ekan. Hop, guruhdan tasodifan 5 kishi tanlandi. 5 ta odam tanlanganda, ularning ichida kamida bitta matematik bor bo'lishi ehtimolini toping. Demak, tanlangan 5 guruhning ichida kamida bitta matematik bor bo'lish hodisasini A bilan belgilaydik. A. Demak, kamida 5 ta tanlangan guruhning ichida kamida bitta matematik bor. Ya'ni masalan, mana bu ko'rinishda bo'lishi mumkin. Bitta matematik, qolgani fizik bo'lishi mumkin. 4 ta fizik yoki 2 ta matematik. Qolgani 3 tasi fizik. Yoki 3 ta matematik va hokazo. 3 ta matematik, 2 ta fizik, hammasi 5 ta. Demak, kamida bitta matematik bo'lish ehtimolligini toping deyapti. Va buni bu hodisaning ehtimolligini topish uchun A hodisaga teskari hodisani ko'ramiz. A chizig'ichli hodisani ko'ramiz. Xo'p, bu yerda kamida bitta matematik, uni teskarisi, hodisaning teskarisi qanday bo'ladi? Birorta ham matematik bo'lmasin. Demak, 5 ta tanlangan 5 kishining ichida hammasi fizik bo'lsin. Fizik, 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 fizik. Ya'ni birorta ham matematik yo'q. Bu mana bu berilgan hodisaga teskari hodisa bo'ladi. Dastlab teskari hodisaning ehtimolligini topamiz. Va nechta fizik bor hammasi bo'lib? 10 ta fizik bor. 10 ta fizikdan 5 ta fizikni necha xil usul bilan tanlab olishimiz mumkin? Buni biz kombinatsiya 10 elementdan 5 tadan mana buncha usul bilan tanlab olishimiz mumkin. Xo'p, bu yerda hammasi bo'lib nechta guruhda nech kishi bor? 10 ga 7 ni qo'shsak 17 ta. 17 ta odamdan 5 kishini necha usul bilan tanlashimiz mumkin? 17 ta. Demak, mana bu K bo'ladi. A chiziqcha, ya'ni A hodisaga teskari hodisaga qulaylik yaratuvchi hodisalar soni mana buncha bo'ladi. Endi barcha hodisalar sonini hisoblab chiqamiz. Demak, 17 ta odamdan 5 tadan qilib tanlaydigan bo'lsak, kombinatsiya 17 elementdan 5 tadan bo'ladi. Mana buncha usul bilan biz 5 ta odamni tanlashimiz mumkin 17 ta odamdan. Endi bularni bilgan holda endi A chiziqcha hodisaning ehtimolligini topishimiz mumkin. Ya'ni K taqsim N. K taqsim N, ya'ni kombinatsiya 10 elementdan 5 tadan taqsim kombinatsiya 17 elementdan 5 tadan. Endi hisoblab qo'yish qoldi xolos. Hisoblab qo'yamiz. Teng. Birinchisi 10 faktorial taqsim 10 minus 5 5 faktorial, ko'paytiruv yana 5 faktorial taqsim 17 faktorial taqsim 17 minus 5 12 faktorial ko'paytirib 5 faktorial. Va 5 faktoriallarni qisqartirib olaylik mana bu yerda soddalashtirish uchun teng. Va buni ham quyidagicha yozaylik. 12 faktorial yuqoriga chiqadi. 10 faktorial ko'paytirib 12 faktorial. Mahrajda 5 faktorial bilan 17 faktorial qoladi. 17 faktorial. Endi soddalashtiramiz buni. Xo'p, 17 faktorial bilan 12 faktorialni qisqartiramiz. Bu holda bu yerda mahrajda 13 dan boshlab, demak 13 14 15 ko'paytirib 16 ko'paytirib 17. Mana bu sonlar qoladi, bularni qisqartirsak. Mana bu ikkita sondan qisqartiraylik. Qisqartirsak bu yerda 6 faktorial 6 dan boshlab 6 ko'paytiruv 7 ko'paytiruv 8 ko'paytiruv 9 ko'paytiruv 10 hosil bo'ladi. Endi ularni qisqartirishga harakat qilaylik. 7 bilan 14 qisqarib ketsa bu yerda 2 qoladi. 2 6 bilan 15 ni 3 ga qisqartirsak bu yerda 2 qoladi. Bu yerda 5 qoladi. Xo'p, ikkilarni ham qisqartirib yuboramiz. 10 bilan 5 ni qisqartirsak bu yerda 2 qoladi.
8 bilan 2ni 8 bilan 2 16 bo'ladi, mana bu 16 bilan qisqartiramiz. Xo'p, suratda nima qoldi? Suratda 9 qoldi. Mahrajda shu 13 ko'paytirib 17 qoldi. Xo'p, endi 13 ni 17 ga ko'paytiramiz. Xo'p, 13 ko'paytirib 17, 7 kere 3 21. 7 kere 1 7 9 3 1 1 2 2 221. Demek 9 taksın 221 getirin bu oldu. Biz A hadisaya karama karşı hadisanın ihtimalini taptık. Yine A hadisanın özünün ihtimalini tapalımız. P A ten 1 minus P A çizikçe. Bu ham teng 1 minus 9 taksim 221. Teng 221'dan 9'ını ayırsak 212 taksim 221. Bak şunu da yakalıp cevap. 212 taksim 221'e teng eken. Demek tasodifan tanlangan 5 kishida ularning ichida kamida bitta matematik bo'lish ehtimolining hodisasining ehtimoli 212 taqsim 221 ga teng ekan.